Assalomu alaykum, Tabiat kunda kanali kuzatuvchilari. Mana bugun biz Shovot shahrindamiz. Hozir Shovot shahrida bu Jasur Optim do'konining orqa tarafindamiz. Bundan ketamiz, bu yana. Jasur Optim do'koni bu eski meva bozor. Shu meva bozorining yonida yangi do'kon ochildi. Kukmara do'koni. Bir hafta oldin ham bir tushirib ketgan edik. Hozir ko'ramiz yana ne yangiliklar bo'pti. Mana, bismillah. Assalomu alaykum. Davron aka, yaxshimisiz? Sog'lik yaxshimi? Xonma ishlarda? Ay, tufaram, mana odam ko'zim-ku. Yomon emas. Tungi videodan keyin подписчик o'zgarib yotibdi-na. Ey, молодец, o'zgarish bormi axir? Bor. Ay, demam da, ay, tufaram, bu odamlardan yomon emas. Hech ne yangiliklar bo'ldi endi bugun? Yangilik shu gap turibdi, har xil tovarlarimiz. Yangi. Qani bir noyob, bir yangi bir nelar bilan tanishtirib o'ting bu. Mant qozonni original простой ini tushuntirib o'taman. Ha. Shu yashiki bir xil vajina. Havo. Busi 385 ming so'm, na 375 ming so'm. Busi 285 ming so'm. 285 ham kattasimi? Ha. Подделка si чистый. Ha, Odamlar yanglishadi. Bu yupqa tovari, bu qalin ekan, a? Ova. Ha. Endi siz o'tgan safar ham aytdingiz. Gapingizni bo'ldim siz. Ikki xilisini aytib kelaman, odamlar tushunsin deb dedingiz-da. Как раз Bu yana shu. подделка si, bu original deb. Tamam. Ha, dim yaxshi. Bu nima edi? Masalan keldi. Ha. Saq qo'yaman. Dim qidirib bilinglar. Ha. Ha, bu 200 deganlarmi bular? Necha so'm bular? 65 beraman. 65 ha? Ye, joyib. Unitozlar geldi. Unitoz ham qidirib bilinglar. Ha, unitoz ham 58 ming so'm. Ha, yaxshi. Keyin u qayiqlangan geldi. Uzlu. Qayiqlagan? Qidirib bilinglar. Qani ko'rsating. Nima deyapti qayiqlagan nima u? Qani? Oo, bu bizani qadimgi toslaganni yelim variant ekan a? Ova. Ha, bu 100 litr. 100 litr. Bu вообще zo'r qo'y bu. Qalin budim. Ha. Necha so'm deysizmi? 90 ming so'm shu. 90 ming so'm a? Dim topilmaydi, damon ko'p odam aytgan. Bu qaranglar, bu legenda, qaranglar, bu qayiqda yani ichida tushib suzsa ham bo'lolma. Buni endi avval shu toslaganda vanna o'rnida foydalanganda bundan hozirgi kunlarda vanna o'rnida foydalansa bo'ladi. Ichiga bir suvni solib ichiga tushib yotsangizlar bemalol bo'ladi yana ekan bu, qaranglar buni. 90 ming so'm hech bir ne emas, qimmat emas. Darvoza aka, Mana shu kasalani скидка ga tushirdik. Bularni ajoyib chiroyli kasalar bu. Necha so'm bular endi? 6,5 6700 sotdik. 6,5 6700 ang. 6,5 bersa bo'ladi. Hammasi. Bu rangi narsa endi объем bir xil ekanda, ranglari har xil ekan. Ova. Ha. Buni qarab beraveramiz. Dim yaxshi, ajoyib, ya. Ko'rdingizlar, hurmatli obunachilar, ajoyib narsalar yana. Sifatli. Unda choy ichsang maza qilasan-da, ha? Mana shu aytgandan so'ng qolmayapti, bu odamlar endi tushundi. Ha, o'tganlarda tushirikdi-ku. Necha ketdi Kukmara? Dim ajoyib ketdi. Ha, yaxshi tushuntirib berdingiz, ha. Chunki ha, подделка si bilan yani originalni tushuntirdingiz. Dim tushunmaydi ekan odamlar. Shuni tushuntirgani yo'q. Yaxshi ketib turibdi bu. Ha. Necha so'mlarda bular endi? Har xil baholar 200 180 dan boshlanadi. Ha, bu tovonang bu. Zo'r, shu ham bahasi zo'r chiqqan. Necha so'm bu? 58 ming so'm. Shu 58 ming. Axir. Sifat bu teni olmaydigan narsa bular. Olmaydi. Bog'man tushiradi. Ajoyib gap yo'q ya bu. Молодец. Terazilar keldi, terazilar Terazi? 200 liralik terazilarimiz keldi. Ha, bumi? Bular necha so'm bular? Buni 235 berib turibman. 230. Bozorda 280 285 sotaman. 285? 235 ha? Yomon emas, ajoyib. Gap yo'q. Boyemamiz keldi. 9. O, boyema. Zo'r, bahasi zo'r chiqadi. Necha so'm bu? 365 ming so'm. Bu endi necha komplektdan ana shu bir 9 li bo'ladi bu. Endi shu bir yosh shu boyemani yoshikimi shu? Birisi bir yashikda. 9 dona, ha? Hmm. Yaxshi, ajoyib. Zo'r chiqadi bahasi. Ha. Ya bu sircha chelaklar necha so'm bular? 140 berib turibman bu. 140. Yani shu pishoyni, asli shuyna. Zo'r. Toza saqlaydigan mahsulotni Bugun xudo xohlasa toza tovarlarni getir. Toza tovarlar. Ham ko'rsatamiz. Xudo xohlasa gelamiz bir aylanib. Yalnız ben dükkanınıza girdim, xursand bo'lib ketdim. Odamni ko'rib to'g'risi. Bor, xudoga shukur. Dunyo obzordan keyin dim ko'payib ketdi. Iloyim xudo xohlasa hali bir shu arzon sifatli narsa bo'lsa boku topib kelaveradilar. Ova, arzon sotsan kelaveradi ekanlar. 1 530 000 so'm bo'ldi общий. Yok, sana geliyor. Sana onu işaret gelemedi. Gelsin 570 bo'ladi. Elimga keladi. 570. Mustafa, necha so'm oldingizmi? 570. 285 oldu kazan. 285. Bu ne bu? Bu Madonna bu. Madonna komplekt necha oldu bu? Bu 1 milyon 250 oldu. 1 milyon 250. Aa, O acayip gap yo'q. bundan aldık. Kaşla bu 3 altın kaşla necha so'm bo'ldi bu? Buni Shu duruşu. 320 berib turibman. 320 ming so'm, ha? MJF, чистый MJF'nin o'zi. Ha. MJF'ni tushunish uchun orqasida M bo'ladi. Ha, o bir nesi bor To'rtta ekan bu? shuvach Ne oluyor? 220 ming so'm. Ya bunda bo'lmaydi. Ha. Bu ham MJF. Bu ham MJF. Ha, o'sa ne variantı? Чистый originali. Bular endi rengi o'chmaydigan qilish Hech uchun. nima bo'lmaydi, hech o'chmaydi, Ha. o'chirib ham bo'lmaydi uni. Qo'ng'achoqlarim keldi. Ha, bular necha so'm bular? 75 85. Bir xolta un sig'adi axir. Полный sig'adi. Ortib ham qoladi endi bulardan. Ha, Non keldi. non patnosi. 27 ming so'm. Ye, ajoyib. Endi bular qarang, birinchisini ham saqlab qo'yaversan. O'zi shuning uchun don bu. Don, don, nima bo'lsa, is urmaydi, sichon girmaydi. Ajoyib shu. Ha. Ya, Termizdan hər xeylisindən gəlib qapdı gördüyünüz həm. Bochkasi. Ajoyib. Vab zo'ru. Yomon ajoyib. Davron aka, bu ne bu? Kurushka, ne bu? Sirchali qurushga shu. Hep sırçalı mı bu? Hmm. Bu Çoşka deyin bu. Choshga xiylidan. E buncha so'm bu? Bu puncha chiqaradi. Bu taza geldi mi? O, O bu keramik nega o'xshaydi, lekin sirchalang. yomon zo'r, ajoyib. Dim qo'shiladi. Ey, ajoyib ekan ey bu. Voy voy. E bu, voy, konkret narsa. Bu yandan qarasang ha. Ichki sveti bor. o. Nega o'xshaydi ekan? Keramikka o'xshaydi. Чистый keramikka o'xshaydi o. Ey, молодец. Dim zo'r o'zim ham bir necha ishlatdim. ya. Belki mantı kazan mı kastrollan bular? Sırçalı. Kastrollar sirchali. Ha, ular nechadan ular? 16 litrlikini 165 berib turgandik. Buni hozir arzonladi bu. Ha. 155 mi shuna tushdi o'xshaydi. Belki kichkinasi bu. Bu kichkinasi. 12 litrlikmi shu? 12 litrlik. Sirchali yerim getir kastrollarni. Ha. Mana Oh. pichoqlarimizni yeyman. Oho. Qidirib bilaman. Чистый Ajoyib. qalin. Belki derdim boshqacha bu. Dum, вообще качество. Oho. Necha so'm? 67 değil mi? Bu ne bu? Японский. Yaponski. Hmm. E, молодец. Bu necha so'm bu? 46 ming so'm. Baholar bundan qimmat emas. Yo, arzon ajoyib lekin gap yo'q. Молодец. Imozdan boshqacha chiqibdi bu. Qarang, uyda ham zo'r. Dastalar ham Destalar ham. Yani ichi kevak xiyli emas ekanda bular. Yo'q. Quyilib chiqqan, Чистый quyilgan. чистый taxtani o'zi bu. Boshini o'tib ham turibdi oxirigacha. Ha. Asa Davron aka, ishlaringizda rivoj. Shuni yangiliklar qilishda charchamang. Yana to'g'risi hozirgina o'tgan haftada hech kim yo'q, toza chiqardingiz-ku. Boshqangizda gap biza reklama qildik. Ana undan keyin hozir mijozlarni ko'rdim, mijozlar aka, ham ko'zlayman. Yani videoga ham oldim. Ben doğrusu sizden bir narsa so'ramoq ham tortinib qoldim. Chunki savdoda turdingiz. Xudoga shukur shu подписчиklaringiz ko'pisi gap turibdi. Ey молодец. Ko'rib keldik dedi. Aylanib kelaversin. Bizlar shu arzon etib berishga harakat etamiz. Bo'ldi. Shu kanal nomidan kelsa o'zingiz esa biz skidkasi bilan chiroyli etib berasiz, xudo xohlasa. Video ostida nomerlaringizni yozib qo'yaman. Ammo iloji bo'lsa endi kechki 8 dan 9 dan keyin urmaslar-da, endi bilmagan odam adres so'rab uradilar-ku. Esa ishlaringiz rivoj. Yaxshi. Bo'ladi, yaxshi. Yaxshi, sog'liq. Yana hurmatli obunachilar, Shavot do'konida ajoyib Kukmara do'koni. Kelaverasizlar, shu Jasur Optim do'konining orqasida joylashgan bu yana shunday. Shu yerdan kelib kelsangizlar, to'g'ri shunday Kukmara do'koni yana. Yana shu do'kon, shu Ko'kmara do'koni. Ya'ni aytganimiz Sabir atamizni baliqchilik do'koni, ya'ni Ko'kmara do'koni.